Xabar ko'tarib. Mana Abbos akam mana astoydil rolda. Shashlik u qopida. Bo'lakcha qilib pishiryapti mana akam. Qo'l bola qilib. Qo'l bola qilib mana aka. Qo'li dard ko'rmas. Yangi yil muborak bo'lsin hammanglarga. Mana hammanglar yangi yillar bilan Omadli bo'lsin. aytganingiz kelsin. Kelaverasizlar mehmonxonaga hammanglar. Hamma yo'q bor. Faqat ko'ngilga yaqinlar o'tiribmiz. Rozi. Kelaverasizlar. Mana hamma yo'q bor. To'kin sochin. Kivi. Xullas hamma yo'q bor. Katta rozlar o'tiribmiz-da. Aka. Katta rozi o'tiramaydi. Katta rozi bitta katta tushum. Ha, mana shu bola sababchi mana. O'zi ham xizmat qilyapti. Молодец, uka, mana shu esdalik bo'lib qoladi-da bizga.